Tushda baqa ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirinning ta'kidlashicha, tushdagi baqa obid va zohid kishidir. Har kim tushida baqani tutib olganini ko'rsa, yuqorida aytilgan sifatli kishi bilan hamsuhbat bo'lishiga ishoradir. Agar baqa bilan urushayotganini ko'rsa, aytilgan sifatdagi odam bilan dushmanlashadi. Tushida baqalarning birorta yerga yig'ilib baqirilayotganini ko'rsa, o'sha yerga Alloh taoloning azobi yetishiga ishoradir. Jobir Mag'ribiy aytadiki, tushda baqani o'ldirganini va go'shtidan yeganini ko'rsa, bir zohid odamga qahr qilishi, uning miqdoricha molni tortib olib sarf qilishiga ishoradir. Tushida baqa tishlab olganini ko'rsa, zohid odamdan unga ziyon yetishiga ishoradir. Tushida baqani suvdan olib quruqlikka tashlaganini ko'rsa, bir zohid odamni ishdan qo'yishi va unga ziyon yetkazishiga ishoradir. Tush ta'biri bashorat emas, barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling.